Hammaga salom. Bu interaktiv fizika kanali Vasil bilan har doimgidek e'zoz. Bugun kayfiyat alo darajada va shuning uchun ham kun ajoyib tarzda o'tmoqda. O'tgan darsni ko'rganlar aytishi mumkin, bu hali ham bilmasa kerak, nima uchun kayfiyati yaxshiligini. Men kayfiyatim yaxshiligining sababi shunchaki bugun har dars o'tkunimcha sizlar bilan qandaydir qimmatli, siz tushunmagan ma'lumot bilan bo'lishgunimcha kayfiyatim o'z-o'zidan yaxshilanib boraveradi. Va kayfiyatimning yaxshiligini bilib oldim va bu kayfiyat sizga o'tganiga ishonchim komil. Shunday ekan, bugungi darsimizni boshlasak ham bo'ladi. Mavzuni tushuntirishimdan oldin kichkinagina parcha lavha tomosha qilamiz. Bu sizga bugungi mavzuyimiz aynan nimaga aloqadorligini vizual ravishda tushuncha olishingiz uchun. Demak, keyin siz ozgina bo'lsa-da harakat nisbiylik mavzusi bo'yicha tushuncha oldingiz. Ushbu lavhani to'liq formati kimga qiziq bo'lsa, to'liq format endi to'liq kino emas. Yana biroz cho'zilgan formatdagi YouTube kanaliga kirib bemalol tomosha qilishingiz mumkin. U yoqda biroz to'liqroq videoni joylayman. Shunday ekan, temani boshlaymiz. Demak, harakat nisbiylik mavzusi. Harakat nisbiyligi bu aynan tezliklar ga aloqador tushuncha. Ya'ni ikki xil jismni qandaydir tezliklar bilan harakatlanayotgan ikki xil jismni bir-biriga nisbatan tezliklarini topish kerak bo'ladi bizda. Endi bu nima degani, qanday qilib topiladi? Olaylik ikkita jism, ikkita jism. Mana bitta jism. Va bir bilan harakatlanayapti. Ha, ikkinchi jism olaylik parallel ravishda faqat qarama-qarshi yo'nalishda shu jismga qarab V2 tezlik bilan harakatlanyapti.
arabacha deylik, keling arabacha deylik. Nuqta qilsam hamma ham tushunmasligi mumkin. İkita arabacha. Demek ikita arabacha. Bittasi V1, bittasi V2. İkovi bir-biriga qarab harakatlanib kelyapti. Ularni bir-biriga nisbatan tezligi nimaga teng deb savol qo'yiladi bizda. Demak. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Siz avtomobilda ketyapsiz. Avtomobilda ketyapsiz va qarama-qarshi yo'nalishda boshqa avtomobil yo'lni boshqa tomondan sizga tomon harakatlanyapti. Va bunda hamma biladi, ular juda ham tez o'tib ketadi. Bizga juda ham tez o'tib ketayotgandek tuyuladi. Nima sababdan bunday? Chunki siz harakatlanayotgan paytingiz u ham sizga qarab harakatlanadi va orada sizning bir-biriga nisbatan tezligingiz bu sizni va u boshqa avtomobilni tezliklarini yig'indisiga teng bo'ladi va sizga u xuddi sizdan juda ham 2 barobar yoki ikkovlarining tezligining yig'indisiga teng miqdordagi tezlik bilan o'tib ketayotgandek tuyuladi, juda tez. Va shuning uchun bunda tezliklar qo'shiladi. Bu endi xususiy holat. Tezliklar qo'shiladi V1 plus V2. Endi tasavvur qilamiz, siz bir yo'ldan ketyapsiz va yoningizda qanaqadir eskiroq mashina juda ham sekin harakatlanyapti. Juda ham sekin. Va siz uni quvib o'tishingiz kerak. Quvib o'tishingiz kerak. Siz tezlikni oshirasiz va uni quvib o'tasiz. Lekin bu hattoki u juda ham sekin harakatlanayotgan bo'lsa, shunchaki ro'y bermaydi. Shunchaki ro'y bermaydi. Qandaydir sekinlik bilan, hattoki siz tezligingizni oshirgan taqdiringizda sekinlik bilan uni quvib o'tasiz. Nima uchun bunday? Nima uchun bunday? Mana olaylik mashina. Har doimgidek chiroyli rasm chiza olmayman, lekin sizlarga tushunarli bo'ladi. V1 va siz sizning mashinangiz chiroyliroq mashina. Siz V2 tezlik bilan harakatlanyapsiz va siz bu mashinani quvib o'tishingiz kerak. Olaylik V2 V1dan kattaroq. Bunda nisbiy tezlik nima bo'ladi? Nisbiy tezlik bu holatda V2 minus V1. Ya'ni siz sekinroq, o'sha mashinaga nisbatan sekinroq harakatlanasiz, chunki u ham oldinga qarab harakatlanib ketyapti. Bu xususiy ikkita holatni hozir ko'rdik. Endi umuman qanday topiladi? Agar ular bir to'r chiziqda parallel ravishda emas, aynan burchak ostida harakatlanayotgan bo'lsa nima bo'ladi? Olaylik, mayli. Birinchi holatni olamiz. Ya'ni ikkita avtomobil bir-biriga qarab harakatlanyapti. Mana bu birinchi holatdan olamiz. Formulani keltirib chiqarish uchun bu shunchaki. Demak, birinchi holatda ikkita avtomobil bittasi V1 bilan, ikkinchisi V2 bilan bir-birini yonidan o'tib ketdi. Va bunda biz natijaviy tezlikni V1 plus V2 deb aytdik. Endi agar formula bo'yicha buni topsa qanday bo'ladi? Endi ikkita parallel harakatlanayotgan jismlarni orasidagi burchak to'r chizig'ida bilamiz hammamiz, bilmaganlar uchun eslatib o'taman, 180°. 180° bu to'r chizig'ini burchagi hisoblanadi. Endi tezlik, natijaviy tezlik vektorining qiymati qanday topiladi? Natijaviy tezlik vektorining qiymati ushbu holatda topiladi. Agar vektor ko'rinishida yozsak uni, keling vektor ko'rinishida avval yozamiz, keyin qiymatiga o'tamiz. Alfa. Demak, V shtrix bu shunchaki ikkita jism bir-biriga alfa burchak ostida harakatlanayotgan ikkita jismni bir-biriga nisbat tezligi ularni tezlik vektorlarining geometrik ayirmasiga teng bo'ladi. Ya'ni V2 vektor minus V1 vektor. Bu shunchaki ifoda, lekin bu bizga son qiymatini bermaydi. Son qiymatiga berish uchun biz V shtrixni modulga olamiz. V shtrixni modulga oldigan bu son qiymatini anglatuvchi. Agar buni bilmasangiz, ikkinchi dars vektorlarga oid amallar mavzusiga ushbu kanaldagi albatta mavzusiga qaytasiz, uni ko'rib chiqasiz
va keyin yana shu darsga kelib uni davom ettirishingiz shunda sizda tushunarli bo'lishi mumkin. Demak, Weber shtrix vektor. Vektorga modulga olgandan keyin ushbu ko'rinishga olamiz, ya'ni uni ildizga olib kvadratga olamiz ushbu ifodani. Bu ya'ni hech narsa o'zgarmaydi degani. Kvadratga olsak, v2 ni kvadrati minus 2 v1 v2 kosinus alfa va plus v1 ning kvadrati. Mana qaysi? Ikkita v1 v2 bir-biriga alfa burchak ostida harakatlanayotgan ikkita v1 v2 jismni bir-biriga nisbiy tezligi. Ana endi keling, mana bu holatga o'tamiz. Ushbu holatga o'tamiz. Ya'ni agar alfa 180 gradus bo'lsa nima bo'ladi? O'rniga qo'yib chiqamiz v'. Buni nima uchun o'rgatayman? Agarda mana bu formula, ushbu formula sizning esingizdan chiqib qolsa, unda siz tezda buni eslab olishingiz mumkin. Shunchaki ikkita bir-biriga teskari harakatlanayotgan jismlarni ko'z oldingizga keltirasiz. Ya'ni v2 ning kvadrati minus 2 v1 v2 ko'paygan kosinus 180 gradus plus v1 ning kvadrati. Kosinus 180 gradusda minus 1 qiymatini qabul qiladi. Demak v' bundan teng bo'ladi ildiz ostida v2 ning kvadrati plus yo'q minus minus 2 v1 v2 va minus 1, ya'ni kosinusning qiymati 180 dan minus 1 ga teng bo'ladi. Plus v1 ning kvadrati minus bilan minus plus bo'lib ketadi bir-biriga ko'paytirib va bizda v2 ning kvadrati plus 2 v1 v2 plus v1 ning kvadrati ildizga olamiz. Va bundan ko'rib turibsizki, bu qisqa ko'paytirish formulasidan a plus b ni kvadrati formulasiga to'g'ri keladi va bu a plus b ni kvadrati bo'lsa ildizdan shunchaki a plus b ya'ni v2 plus v1 chiqadi. Shu bilan siz quyidagi formulani biz siz bilan hozir isbotladik va esingizdan chiqib qolsa unutmangki mana shu yo'l bilan topasiz. Bo'ldi, buni tushunib oldik. Endi ikkinchi tushunishimiz kerak bo'lgan tushuncha bu harakatning jism bir vaqtda ikkita harakatda ishtirok etsa uning natijaviy tezligi nima bo'ladi? Bu nima degani? Dars boshidagi video lavha esingizda bo'lsa, filmdan parcha, unda mototsiklist harakatlanayotgan poyezdni ustidan harakatlanib ketayotgandi. Ya'ni poyezdga nisbatan v1 tezlik bilan harakatlanyapti, a poyezdni o'zi v2 tezlik bilan harakatlanyapti. Endi mana bu yoqda turgan daraxtga nisbatan yoki stansiyaga nisbatan yoki bekatga nisbatan, shunchaki bekatga nisbatan, yerda turgan bekatga nisbatan ushbu mototsiklistni tezligi qanday bo'ladi? Endi tasavvur qiling, mototsiklist prosta shunchaki poyezd ustida tursa, uning tezligi poyezdning tezligi teng bo'ladi, xuddi passajirlarnikidek. Lekin u yana oldinga qarab harakatlana boshlasa, uni tezligi natijaviy tezligi v1 plus v2 bo'ladi. Ya'ni u yanada tezroq harakatlana boshlaydi. Tushundingiz? Video lavhani eslaymiz. Bu shunchaki bekatga nisbatan, poyezdga nisbatan u shunchaki v1 tezlik bilan harakatlanyapti. Poyezdni o'zi bekatga nisbatan v2. Bu tushunarli, bu juda ham oson. Endi agar bu hozir xususiy holat bo'lyapti. Endi agar teskari yo'nalishda harakatlansa nima bo'lar edi? Teskari yo'nalishda harakatlansa ushbu mototsiklist bekatga qarab harakatlanadi, lekin uni poyezd o'ng tomonga qarab tortib keta boshlaydi va natijada uni tezligi biroz sekinroq bo'ladi. Bu ikki xil holat. Birinchi holatda ikkita yo'nalish ham bitta edi, ya'ni V1 V2. Ikkinchi holatda
V1 bu tomonga yo'nalgan, a V2 bu tomonga yo'nalgan. Ya'ni alfa 180 gradus. Alfa 0 gradus. Demak, ikkita xususiy holatni ko'rdik. Endi buni vektorlarda qanday bo'ladi? Demak, vektorlarda qanday bo'ladi? Agar ikkita jism mana jism olaylik, u mana bu tomonga qarab alfa burchak ostida harakatlanyapti. V1 mana bu u joylashgan platforma, mana bu tomonga qarab V2 tezlik bilan harakatlanyapti va ularning orasida alfa burchak. Natijaviy tezlik nimaga teng bo'ladi? Natijaviy tezlik juda ham oson. Bu shunchaki nisbiy tezlikni teskarisi. Ya'ni bunda vektorlar yig'indisi bo'ladi. Endi buni isbotlab beraman. Mana xususiy holat ko'rib turganingizdek, xususiy holat, ya'ni alfa 0 bo'lsa, ular ikkovi bir-biriga qo'shilishi kerak. Ideya bo'yicha. Demak, yozamiz. Alfa teng 0. V' modulda teng bo'ladi ildiz ostida kvadratga oshirib ildizga olamiz. V1 kvadrati plus 2 V1 V2 kosinus alfa plus V2 kvadrati. Demak, V' teng. Demak, kosinus 0 gradusda 1 degan qiymatni qabul qiladi. V1 kvadratı plus 2 V1 V2 ko'paygan 1 plus V2 kvadratı. Ushbu formuladan ko'rib turibsiz, bir hech narsani hal qilmaydi. Demak, V1 kvadrat plus 2 V1 V2 plus V2 kvadratı. Bu A plus B'ni matematik kursidan bilsangiz kerak, A plus B'ni kvadratını açıp çıkılgan formulası. Demak, ildizdan bunu shunchaki A plus B deb chiqaramiz, kvadratını ketkizib. Ya'ni A plus B'ni o'rniga, ya'ni V1 plus V2. V1 plus V2. Demek siz bilan hozirgina isbotladik formulani to'g'riligini. Endi eslab qoling, ikkita asnoviy asosiy formula. Tezligini, nisbiylik, ikkita jism bir-biriga nisbiy harakati quyidagi formula bilan topiladi. Ya'ni ular bir sanoq sistemasida, harakat sanoq sistemasida bo'lsa, ikkinchi holatda Afrosiyob, mana bu poyezd o'zi harakat sanoq sistemasi bo'lyapti. Ya'ni ikkita sanoq sistemasi, yer bilan bog'langan sanoq sistemasi va Afrosiyob foiz bilan bog'langan sanoq sistemasi. Sanoq sistemasi, agar chalkashib ketayotgan bo'lsangiz, shunchaki bu haqda o'ylamang. Esingizdan chiqaring sanoq sistemasi gapimi. Shunchaki u qandaydir platforma ustida harakatlanyapti va bunda uni yerga nisbatan tezligi qandaydir boshqacharoq bo'ladi. Va formula mana bu bilan topiladi. Demak, ikkita formula bizga asosan ikkita formula bo'ladi. Bu formula ekan o'zi. Bo'ldi. Shu bilan bugungi mavzuyimiz deyarli o'z nihoyasiga yetdi, lekin shundan oldin yana bitta tushuncha bilan tanishtirib o'tishim kerak sizni. Bu tushuncha hali yana o'tamiz, impuls degan mavzuga kelamiz, lekin ungacha ozgina bo'lsa ham tushunchaga ega bo'lib oling. Tezlikni yozuvim xuddi Einsteinnikiga o'xshasa kerak. Albatta, bu hazil. Lekin Einsteinning ham yozuvi juda ham xunuk bo'lgan deyishadi. Men o'zim shaxsan ko'rmaganman, lekin gap so'zlar bo'yicha shunday. Jism tezligining o'zgarishi. Demak, olaylik, jism aylana bo'ylab harakatlanyapti. Aylanaga aylana deb hisoblaysiz. Va uni boshlang'ich holatda tezligi mana bunday edi, V1. Va u keyin aylanib aylanan 1/4 qismini bosib o'tdi. Mana bu qismini bosib o'tdi va uni tezligi birinchi tezligini yo'nalishiga nisbatan, agar o'zgarmas tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa, 90 gradusni tashkil etyapti. Mana vektor esingizda bo'lsa, vektorlarni paralel ko'chira olamiz deb aytgan edim. O'zgarish, agar u yana harakatlanib
Mana bu noktaga yetsa, ya'ni aylanan yarmiga yetganda uni tezligi qancha o'zgaradi? U o'ng tomonga harakatlanayotgandi, o'ng tomonga harakatlanayotgandi, bu tezligini yo'qotdi va chap tomonga tezlik oldi. Qarama-qarshi mutlaq qarama-qarshi yo'nalishda tezlik oldi. Tezlik oldi va natijada uni tezligi v1 plus v2 ga teng bo'lib qoladi. Ya'ni tezligini o'zgarishi. Gelin şimdi delta v deb olaylik. Delta v' delta v'. Delta bu o'zgarishning ma'nosini anglatadi. Agar tezlik o'zgarishini formula bilan topmoqchi bo'lsangiz, jism tezlik o'zgarishini bu xuddi nisbiylik formulasiga o'xshaydi, ya'ni vektor ayrilmalarini topiladi. Vektor ayrmasidan topiladi. Ya'ni delta v o'zgarish vektorini topmoqchi bo'lsak, unda biz shunchaki nisbiylik formulasi, harakat nisbiyligi formulasidan foydalangan holatda. Lekin ular bir narsa emas, ular har xil narsa. Unda ikkita jism bir sanoq sistemasida ikki xil yo'nalishda harakatlanayotgandi. Bunda bitta jismni shunchaki tezligini o'zgarishini topyapmiz. Lekin formulalar o'xshash. Ya'ni v1ni kvadrati minus 2 v1 v2 plus v2ni kvadrati. Endi tekshirib ko'ramiz. Demak, mana bu holatda olaylik. Alfa ni o'zgarsa chiqdi. Kosinus alfa plus v2ni kvadrati. Endi mana bu holatni olamiz. Ya'ni jism bu tomonga qarab v1 bilan harakatlanadi va aylanan yarmiga kelib bu tomonga qarab qarama-qarshi yo'nalishda. Va qarama-qarshi yo'nalishda harakatlangani uchun alfa nimaga teng bo'ladi? V1 v2. Alfa 180. Tezligiga qo'shiladi dedik. Tezligiga qo'shiladi dedik. Endi ko'ramiz. Demak, alfa 180 bo'lsa delta v' teng bo'ladi. V1ni. Demak, delta v' teng bo'ladi v1 kvadrati plus 2 v1 v2. Kosinus 180 gradusda. Kosinus 180 gradusda minus 1 qiymatni qabul qiladi plus v2 kvadrat. Xuddi o'shanga yozinglar. Bir xil chiqadi. V1 plus v2. Mana bu ikkala plus bo'lib ketadi va v1 plus v2 o'zidan chiqadi. Shu bilan bugungi o'tadigan mavzumiz tugadi va endi hamma kutgan moment bu masalalar. Masalalar yechib ko'ramiz. Qaysi masalani yechib ko'ramiz? Harakat nisbiyligi 36 mavzu. Kanalga yuklangan to'plamdan. Kimdir ruscha variantini yechmoqchi bo'lsa, u ham kanalda bor. Uni kirib ko'ring. Shunchaki solishtirib bajarsangiz ham tushuna boshlaysiz. Agar siz rus tilini bilmagan taqdiringizda ham. 6. 5 metr tasov sekund tezlik bilan esayotgan shamolga qarshi 90 km tasov soat tezlik bilan harakatlanayotgan avtomobilning shamolga nisbatan tezligini toping. Oddiy masala, juda oson masala. 36. Paragrafda. Paragraf. 5-chi masala. Demak, berilgan. Berilgan bizda avtomobilning tezligi deylik. 90 km tasov soat. Va shamolning tezligi 5 metr tasov sekund. Bir-biriga nisbatan tezligini olishimiz kerak. Bir-biriga nisbatan tezligini olish uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. Mana ushbu formuladan foydalanamiz. V1 kvadrat plus V2 kosinus alfa mana yuqoridagi ekan. Kosinus alfa plus V1 kvadrat. Demak, minusligi o'sha formulani. Demak, V' teng V1 kvadrati. Keyin shunchaki bajarib qo'ysak ham bo'ladi. Ikkovi bir-biriga qarama-qarshi harakatlanyaptimi? Demak, qarama-qarshi kelayotgan avtomobillar esingizda bo'lsa, ikkovini tezligi bir-biriga qo'shiladi. Bir-biriga nisbatan tezligi juda tez o'tadi. Ya'ni ular qo'shiladi. V' teng VA plus V shamol. 90 km soatni metr tasov sekundga o'tkazamiz. Plus 5. V' teng 25 plus 5 30 metr tasov sekund. 30 tasov metr sekund degan javob bor 6-chi. Ha, bor. Y javob. Y javob bizda 30 metr tasov sekund. Minus javob ham bor, lekin harakat nisbiyligi minusga olmaydi. Chunki modeldan chiqqan narsa hech qachon minusga teng bo'lmaydi. Ikkinchi mavzu, ikkinchi masalamiz, keling 8-chi masala. Ikkita samolyot bir-biriga tomon 1800 km tasov soat va 400 metr uchmoqda. Ularning bir-biriga nisbatan tezligi bu ham xuddi shunday qo'shiladi. 1800 ni faqat siz metr tasov sekundga o'tkazishingiz kerak. 3.6 ga bo'lasiz. 3.6 ga bo'lasiz va sizda 3.6 ga bo'lsangiz, GTA 500 degan javob chiqadi. 500 plus 400 900 B javob. Bu ham juda ham oson. Yana qanaqa qiziqarli masalalar bor. Keling 19-chi masalani ko'ramiz. Ikki avtomobil to'g'ri burchakli tezlik kesishuvchi ikki yo'l bo'ylab harakatlanmoqda. Ularning bir-biriga qayga 16 tezlik bilan yaqinlashmoqda, ikkinchisi esa shuncha tezlik bilan uzoqlashmoqda. Avtomobillarning birinchi avtomobilning ikkinchi avtomobilga nisbatan tezligini toping. Qiziq. Demak, bittasi 16 bilan harakatlanyapti, ikkinchisi 12 bilan uzoqlashyapti.
19-chi masala berilgan. Weber 16, V2 12 kilometr taqsim soat. Soat. Topishimiz kerak nisbiy tezlikni. Demak, ana chorraha. Va bitta mashina chorrahaga qarab Weber tezligi bilan harakatlanyapti. Ikkinchisi chorrahadan V2 tezligi bilan uzoqlashyapti. Demak, Weber V2. Demak, Weber V2 bularni bir-biriga nisbatan tezligini topishimiz kerak. Formuladan foydalanamiz. Nisbiy tezlik formulasidan. Ildosda Weberning kvadrati minus 2 Weber V2 kosinus alfa plus V2ning kvadrati. Ildosda alfa bizga nimaga teng bo'lyapti? Ikkovini yo'nalishlarini orasidagi burchak 90 gradusga teng. Demak, alfa ham 90 gradusga teng bo'ladi. Va shtrix teng ildizosti Weberning kvadrati minus 2 Weber V2 kosinus 90 gradusda 0 ga teng bo'ladi plus V2ning kvadrati. Demak, 0 mana bu qiymat ketib qoladi. Demak, bizda kelib chiqadiki Weberning kvadrati plus V2ning kvadrati. Izoh. Va agar kosinuslardan foydalanishni xohlamasangiz, shunchaki Pifagor teoremasidan foydalansangiz ham bo'ladi. V2, V1. 90 gradus, V' ularning gipotenuzasiga teng. Ya'ni shunchaki V' teng ildizosti V1ning kvadrati plus V2ning kvadrati. Demak, 12ning kvadrati plus yoki 16ning kvadrati farqi yo'q. Bu bizda 20 metr taqsim sekund degan javobni beradi. Hisoblab o'zingiz tekshirib ko'rishingiz mumkin. Shunchaki bunaqa masalalar ko'p keladi, esimda qolib ketgan. Demak, buni ham tushundik. Yana qanaqa qiziqarliroq masala bor? Yana bitta oxirgi masalani yechib ko'rsataman. Shu bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz. 41-chi masala. Metrodagi eskalator odamni yuqoriga 45 sekundda olib chiqadi. Odam va eskalator birgalikda harakat qilsa, odam 15 sekundda ko'tariladi. Agar eskalator tinch tursa, odam necha sekundda harakatlanadi? Juda ham qiziq, juda ham ajoyib masala. Aha. Birinchi masala. Berilgan. Odam tezligi eskalator odam yuqoriga 45, odam eskalator tinch tursa, odam necha sekundda yuqoriga harakat chiqadi? Nima qilaylik? Eskalator tinch tursa 45 sekund, birgalikda esa 15 sekund ko'tariladi. Birgalikda esa eskalator odam eskalator o'zi ekan. Zo'r. Eskalator birgalikda esa 15 sekund odamni o'zi harakatlansa nima bo'ladi deyapti. Endi keling, sizlar eskalatorimiz bilan eskalator o'yinini hamma biladi. Targ'ov markaz, foto markazlarida yoki media park ko'p joylarda hozir ko'p shaharlarda o'yinni tarzimiz. Demak, eskalator. Eskalator. Alangli. Rasmni juda ham chiroyli chizaman. Eskalator. Mana eskalatordan chiqasiz. Eskalator yonida turgan odam olaylik, eskalator tezligi V, eskalator odamniki V, odam. Va mana bu qandaydir masofa. Olaylik. S masofa. S masofa. Bu qanday yechiladi, qanday yechiladi? Juda ham oson, juda ham oson. Shunchaki formulani yozib chiqasiz, matematik usul bilan chiqib ketadi. Birinchi holatda eskalatorni o'zi deyapti. Ya'ni birinchi holatda V odam 0 ga teng va eskalatorni o'zi harakatlantiryapti. Eskalatorni o'zi harakatlantiryapti. Va S masofani bosib o'tishda u T eskalator, ya'ni 45 sekund vaqt sarflabdi. Demak, o'zimiz oddiy tezlik formulasidan V eskalator teng S bo'lingan Yani uchinchi holatda bizdan so'ralayotgan holat bu T odamning o'zi harakatlansa nima bo'ladi? Ya'ni odamning o'zining tezligi bor va eskalator tinch turibdi. Eskalator xuddi zarardan chiqib ketgan. Faqatgina odamning o'zining tezligi bor. Eskalator 0, S masofa va T
noma'lum. Qanday topiladi bu? T teng bo'ladi T odam, S bo'lingan V odam. Mana shunday formula kelib chiqdi bizda. Mana shunday formula kelib chiqdi. Endi biz ularni umumlashtirishimiz kerak. Hozir bu yerda birozgina kasha bo'ldi. Birozgina kasha bo'ldi. Endi yozamiz. Birinchi tenglamani yozamiz. Demak, V eskalator S bo'lingan 45, V eskalator plus V odam S bo'lingan 15, V odam S bo'lingan qanaqadir T 0 deydik. Keyin mana bu ikkita tenglamani, birinchi uchinchi tenglamani bir-biriga qo'shib yuboramiz. Nima hosil bo'ladi? V eskalator eskalator plus V odam teng S bo'lingan 45 plus S bo'lingan T 0. Mana bu narsa teng bo'lyapti S bo'lingan 15 ga. E'tibor bergan bo'lsangiz. Endi mana kerakli formulani chiqarib oldik. Eslani, tenglamani ikki qismga ham S ga bo'lib yuboramiz. Hozirda keladigan narsa 1.45 plus 1.0 plus yo'q teng 1.40 15. 15. Demak 1.0 tenglamani bir tomonga qo'yamiz. Buni bir tomonga olib o'tamiz minus qilib. 1.15 ga mahal beramiz 3. 3.45 bo'ladi. 3.45 minus 1.45 bizda hosil bo'ladi 2.45. Agar buni teskari qilib yozsak, odam teng bo'ladi 45.2, ya'ni 22.5 sekund degan javob chiqdi. Biroz qiyinroq, lekin bu juda ham yaxshi masala. 22.5 B javob. Shu bilan bugungi mavzuyimiz nisbiylik, nisbiy harakat mavzusi o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizga tushunarli bo'ldi. Agar tushunmagan bo'lsangiz, qaysidir joylarini yoki savollaringiz bo'lsa, YouTube kanaliga kiring yoki Instagram kanaliga kirib, bemalol video tagidagi izohlarda qoldiring. Men ularni hammasini o'qib chiqaman va ularga taalluqli bitta addenni dars ko'rsatib beraman. Va albatta, meni endi ko'rayotganlar, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Va hammadan iltimos qilib qolaman, kanalni bo'lishing, chunki bunaqa kanal kam. Ya'ni to'liq kurs, fizikadan to'liq kurs absolyutni bepul, beminnat, ya'ni masalalar yechimlari, hamma instruksiya qanday dars qilishlar sizga tushuntirib boriladi bu kanalda. Shuning uchun uni boshqalar bilan ham bo'lishing va qanchalik o'quvchilar soni oshaversa, ya'ni obunachilar soni oshaversa, bu narsa meni yanada ilhomlantiradi va bundan ham zo'rroq, bundan ham yaxshiroq idealam berishda menga turtki bo'ladi. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hammangizga omad tilab qolaman. Uyga vazifani yeching, ya'ni shu 36 masalani oxirigacha yeching va keyin yangi mavzuni tez orada yana sizga taqdim etaman. Hammaga omad, salomat bo'ling.